Qo'chqor akalarga tashlab bu videoda. Mana qaranglar, hurmatli obunachilar, sog'lig'i zo'ridan so'raganlar bor mana. Qo'chqorda damini berib yuboradigan sog'lig'imiz, akalar, toza hisor zotga mansub. Mana qaranglar, quloqlarni, gavroslarni, kalla gabanos bu 5 ga nima? Nechi emas, 5 ga nechi? 5 ga 5 endi. Qo'chqorda damini beradigan bu qo'yimiz, akalar. Xo'p, bitta tuqqan, hozirda bo'g'oz bas, qo'chqor bo'lsa qo'shib olasizlar, hozirda qisir. Qo'chqor akalarga tashlab qo'yasizlar bu videoda. Mana qaranglar, akalar, tishini bitta ko'rsatib qo'yaylik, aka. Ikki tishda endi to'rt tish o'tyapti. Bo'ylari 90 santimetrga yaqin. Narxiga kelib o'tsak, narxini 600 dollar deyilyapti. 1 ming, 1200, 1,5 ming dollar yo'q narxlar. To'liq videosi YouTube'dagi Abdulloh Uz kanalida bo'ladi. Hoji aka, bitta layk bosib qo'yib, kanalga o'tib videoda ko'ring. Qo'y yoqmasa, laykingizni qaytib olaverasiz.